Nozik did mijozlarimiz uchun umumiy yashash maydoni 70 metr kvadratdan tashkil topgan, итальянский ottocento uslubida ta'mirlangan ikki xonali xonadonimiz sotuvga chiqdi. Asosiy kirish qismidan kattagina koridor, прихожий larimiz qilingan, proyekt bo'yicha mehmonxona, yotoqxona, кухня, санузел. Manzilimiz Buxoro shahar, Gorgaz, eski TsUM 8 qavatli yangi g'ishtli liftli дом ning 4-qavatida joylashgan кухня qismi, derazalarimiz ikki qavatli akfa plastronlardan, stol stullarimiz qilingan, двухконтурный котёл larimiz o'rnatilgan, газовый plita, вытяжка, мойка barchasi mavjud. Xonadonimiz kirib yashash uchun tayyor holatda. Hujjatlarimiz ikkilamchi kreditga ham to'g'ri keladi. Yuvinish xonasi to'liq kafel qilingan. Umumiy maydon 70 metr kvadrat. Maktab, bog'cha, hamma narsa доступный joyga joylashgan, топовый lokatsiya. Yotoqxona qismimiz, pardalarimiz ilingan, qandillarimiz ilingan, barcha sharoitlar mavjud va asosiy mehmonxona qismimiz. Barchamizga bunday xonadonlar nasib qilsin deb barchangizga ilindim. Идеальный holatda. Batafsil ma'lumot kimga qiziqarli bo'layotgan bo'lsa, pastki raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin.